Assalomu alaykum hurmatli obunachilar, kanalimiz mehmonlari va qadrdorlarimiz. Texnogadget uz kanaliga xush kelibsiz. Sizdan Kamina Fazliddin va bugun Mi On Lite 5G smartfon haqida tavsif bo'ladi. Albatta, ushbu tavsif asosiy sababchisi MediaPark do'koni. Aynan MediaPark do'koni ushbu smartfonni bizga aynan video tavsif uchun taqdim etishdi. Albatta, agarda smartfonlar emas, balki boshqa gadjetlarni ham, boshqa texnikalarni ham xarid qilmoqchi bo'lsangiz, albatta MediaPark do'koni internet do'konlari va shaharlardagi do'konlarini borib ko'rib xarid qilishingiz mumkin bo'ladi. Kelinglar Mi On Lite smartfonini haqida yana gap yuritadigan bo'lsa, demak, Mi 10, Mi 10 Pro smartfonlar, aynan Xiaomi kompaniyasining 2020-yilgi flagman smartfonlari, Mi On Lite esa o'z-o'zidan ushbu flagman smartfonlarni soddalashtirilgan yoki kichkinaroq yoki light versiyasi hisoblanadi. Demak, light versiyasi har doim flagmanlarning light versiyasidagi smartfonlari nisbatan o'sha flagmanlarning qanaqadir xususiyatlarini o'zida mujassam etgan smartfonlar qatoriga kiradi. Shu sababli aynan Mi On Lite smartfoni ham aynan bizani e'tiborimizni juda ham tortadigan bir smartfonlardan biri deb hisoblaymiz. Kelinglar korobkasida nimalardan jihozlanganini ko'rib chiqamiz, anondan keyin tavsifimizni davom ettiramiz. Korobkasi qop-qora, yozuvlari esa tilla rangda. Albatta, ushbu bunaqangi ranglar uyg'unligi smartfonni flagmanlarga o'xshagan hissiyotni beradi. Demak, korobkani ochishimizdan qora konvert, ichida esa har doimgidek ninachasi, hujjatlari va chexol. Xiaomi bilasizlar, oxirgi yillar aynan chexollarni juda ham sifatli chexollar bilan mujassam etib kelmoqda smartfonlarini. Va albatta Mi On Lite 5G smartfon o'zi kutib oladi bizani. Undan keyin esa kabeli Type-C'ga USB-A va quvvatlash moslamasi 22,5 vatli tezkor quvvatlashga ega. Mi On Lite 5G smartfoni tashqi o'lchamlari nisbatan ixchamgina smartfonlar kategoriyasiga kiradi. Demak, uzunligi 163.7, eni 74.8, qalinligi esa 7.9 mm, og'irligi 192 gram. Albatta, ushbu og'irlik unaqangi og'ir ham, yengil ham hisoblanmaydi, sababi ushbu smartfon akkumulyatori nisbatan qattiqroq, lekin ramkalari plastik bo'lganligi uchun shu sababli smartfon nisbatan juda ham og'ir ham emas, juda ham yengil ham emas. Demak, orqa va oldi Corning Gorilla Glass 5 shishalarni himoyalangan. Ramkalari esa plastikdan, afsus. Demak, smartfonni tashqi ko'rinish haqida aytadigan bo'lsak, demak, pastki qismida Type-C radiomi, multimedia dinamigi, mikrofoni va SIM karta latogi, ikkita SIM karta olish imkoniga ega, flash xotira qo'yib bo'lmaydi. Tepasida esa 3,5 mm mini jack, mikrofoni va infraqizil porti, aynan maishiy texnikani boshqarish uchun. Chap tomoni bo'mbo'sh, o'ng tomonda esa odatiy o'chirib yoqish va ovozni boshqarish tugmalaridan iborat. Mi On Lite smartfonining displeyi 657 dyum AMOLED, 1080x 2400 piksellar soniga ega, 1 dyumga piksellar soni esa 401 ppi tashkil qiladi. Yorug'ligi esa 430 nit, oldi va orqasi Corning Gorilla Glass 5 shishalarini himoyalangan. HDR10 content qo'llab-quvvatlaydi. AMOLED display albatta always on display funksiyasi bor va barmoq izi skaneri aynan display ostida joylashtirilgan. Shu bilan birgalikda yuz skaner qilish orqali ham blokdan chiqarsa bo'ladi. Albatta, oldi kamerasini ko'rib turibsizlar, tomchisimon ko'rinishda joylashtirilgan va pastki ramkalari ham nisbatan sal qattiqroq. Albatta, 2020-yil bu yechim unchalik chiroyli yechimlardan biri emas, shunga qaramasdan albatta smartfon flagman emas, shu sababli undan juda ham bir chiroyli dizaynni kutishimiz ham noo'rin bo'lib qoladi. Yuqorida aytib o'tganimizdek, smartfonga flash xotira qo'yish imkoniga ega emas, shu sababli 664, 6128 va 8256 GB versiyalari bor. Agarda siz foto va videoga juda ham qiziqadigan inson bo'lsangiz yoki ko'p o'yinlar yozib oladigan bo'lsangiz, umuman xotirani har doim to'ldirib qo'yadigan bo'lsangiz, unda 128 yoki 256 GB versiyalarini olishingizni tavsiya qilgan bo'lardik. Demak, 664 GB versiyasi 3,600,000 so'mdan ziyodroq va 6128 GB versiyasi esa 3,800,000 so'mdan ziyodroq narxda MediaPark do'konlaridan topishingiz mumkin bo'ladi. Mi On Lite yoqishimiz bilan MIUI 12 va Android 10 bilan
mücassam etilgan bo'ladi. Demak, protsessori sifatida esa Snapdragon 765G bilan jihozlangan, unga esa Adreno 620 yordam beradi. AnTuTu'da 310 000 dan ziyod ball yig'adi. Albatta, ushbu ko'rsatkich ushbu protsessorga unchalik yuqori ko'rsatkich emas, lekin shunga qaramasdan o'yinlarda ham, umuman ishlash jarayonida ham qanaqadir qotishlar yoki smartfondan bir qanaqadir nolishi kutishimiz mumkin emas, ya'ni kundalik hayotdagi barcha vazifalarni 100% bajara oladi. Shu bilan birgalikda o'yin o'ynasa ham bo'ladi. Albatta, o'yin o'ynaganda o'zini qanaqa tutishi va quvvatlar qanaqa ketish haqida yana aytib o'tamiz. Kelinglar oldin kameralar haqida aytib o'tadigan bo'lsak, demak, asosiy kamerasi 48 megapiksellik, diafragmasi f1.8, keyingi kamerasi 8 megapiksellik f2.2, 120 darajali keng burchak ostida fotolarni olish imkoniga ega. Undan keyin kamerasi esa makro 2 megapiksellik f2.4 va chuqurlik sensori ham 2 megapiksellik f2.4. 4K'da 30 fps kechon, Full HD'de esa 960 fps kechon video olish imkoniga ega. Oldi kamerasi esa 16 megapiksellik, diafragmasi f2.5, Full HD'de 30 fps kechon video olish imkoniga ega. Keyin hozir foto va video imkoniyatlarini ko'rib chiqamiz. Mi On Light 4K 30 FPS'de video almış. Kuramız, baha veramız. Stabilizasyon ve tasvir sıfatı ge. Ovaz yazı var sıfatı ge. Az yine şomalı var. Yengi şomal. Kuramız kançalı, şomalı. Yaşı tosu bir alıydı. Ovazını kemiktir bir alıydı. Mi On Light Full HD 60 FPS'de video test. Demak, asosan stabilizatsiya va tasvir sifatiga ovoz yozib olishiga ahamiyat beramiz. Mi On Light Full HD 30 FPS'da video olamiz. Stabilizatsiyasi ancha sezilarli yaxshi va tasvir sifati ovoz yozib olishiga baho beramiz. Mi On Light Full HD 30 FPS'da video olamiz. Boramiz stabilizatsiyasiga, tasvir sifatiga ozgina yorug'roq joyga chiqdi, ya'ni yaxshi bo'ldi. HDR osmonlarni rangini sal yetmayapti-yu, lekin bo'ladi. Menimcha yomon emas. Mi On Light smartfoniga 4K 30 FPS da video olamiz. Demak, stabilizatsiyasini ham tekshirib ko'ramiz. Ko'ramiz, baho beramiz. Albatta, shovqinlarni qanchalik pasaytirib berishiga baho beramiz. Mi On Light smartfoniga Full HD 60 FPS'de video olamiz. Stabilizatsiya ovoz sifatiga qarab baho beramiz. Mi On Light smartfoniga Full HD 30 FPS'de video olamiz. Ko'ramiz, baho beramiz. Albatta, stabilizatsiyasi ancha yaxshi bo'ldi. 4K'da ham. Foto va video imkoniyatlarini ko'rdinglar. Aynan foto imkoniyatlari 48 megapikselga mos, juda ham zo'r emas va juda ham yomon emas. Lekin video imkoniyatlari, aynan elektron stabilizatsiyasi shaxsan menga yoqdi. Xohi 4K'da, xohi Full HD'de video olishdan qat'iy nazar, juda ham yaxshi stabilizatsiyaga ega bo'lgan videolarni olish imkoniyatiga. Ovoz yozib olish ham aynan videoda juda ham shamol bo'lgan bir holatda yomon emas, ya'ni o'sha shovqinlarni pasaytirish imkoniyatiga ega. Smartfonni akkumulyatori, ya'ni asosiy bir yuragi sifatida esa 4160 mAh akkumulyatordan jihozlangan. Bunaqangi akkumulyatordan smartfon hozirgi paytda 5000, 6000 hattoki 7000 mAh akkumulyatorga ega bo'lgan smartfonlar orasida nisbatan kichkinaroq bo'lgan ko'rsatkich deb o'ylashimiz mumkin. Yo'q. Misol uchun
YouTube'da 480p'de yorug'ligi ve ovozi o'rta holatga keltirib 480p'de video ko'rganimizda bor yo'g'i yarim soatda 3% quvvat ketdi. PUBG Mobile'da ise yarim soatda o'yin o'ynaganimizda ise 9% quvvat ketdi. Ushbu ko'rsatkich misol uchun Xiaomi'ning boshqa Poco yoki Redmi smartfonlarida 5000 mAh soatdan ziyod bo'lgan akkumulyatordan jihozlangan smartfonlarda ham YouTube'da ham PUBG'da ham aynan ko'rsatkichlar xuddi shunaqa. Shu sababli ushbu smartfon juda ham bosib ishlatadigan bo'lsangiz bir kun, o'rtacha ishlatadigan bo'lsangiz 1.5 kun va juda ham kam ishlatadigan bo'lsangiz 2-3 kungacha bemalol smartfon quvvati yetadi. Sababi smartfonda nafaqat akkumulyator kichkina, balki protsessor ham nisbatan tejamkor bo'lgan protsessorlardan bo'lganligi uchun aynan quvvati ketishi nisbatan tejamli bo'ladi. Albatta 4160 mAh soatli akkumulyator quvvatlash uchun komplektda 22 armatli quvvatlash moslamasi bor va ushbu quvvatlash moslamasida 5-10%dan 100%gacha taxminan 1 soat 5 minut, 1 soat 10 daqiqada bemalol smartfoningizni quvvatlash imkoniga ega bo'lamiz. Ranglar haqida aytadigan bo'lsak, bir nechta ranglar bor, ya'ni Aurora Blue, Cosmic Grey va Dream White, ya'ni ko'k, kulrang va oq rangli versiyalari bor. Bizning qo'limizdagi bu kulrang versiyasi, albatta ushbu smartfonni nimalar yoqdi, nimalar yoqmadi degan savolga aynan audio imkoniyatlari bo'yicha dinamiklar o'rtacha, juda ham past ham emas, juda ham baland ham emas. Kelinglar endi dinamiklarni eshitib ko'ramiz. Tovush sifati unchalik zo'r emas, lekin shunga qaramasdan ishlatsa bo'ladi. Dizayni, qo'lda aynan juda ham qulay ishlatilishi va nisbatan yengilroq bo'lgan smartfon bo'lganligi uchun ushbu smartfonni bemalol ayollar yoki ixcham smartfonlarni yaxshi ko'radigan odamlar uchun bemalol tavsiya qilishimiz mumkin bo'ladi. Sababi hozirgi paytda Android smartfon sozlari ichida bunaqangi ixcham, qulay bo'lgan smartfonlar borgan sari kamayib bormoqda va albatta ushbu smartfon menimcha ixcham smartfonlarni yoqtiradigan insonlar uchun juda ham yaxshi tanlov bo'ladi deb hisoblaymiz. Menimcha 350-360 dollarga smartfon arziydi. Albatta bundan ham arzon narxlarda topishimiz mumkin bo'ladi. Albatta surishtirib ko'rish kerak bo'ladi, lekin umuman olganda ushbu smartfon misol uchun Poco yoki Redmi Note 9, 9 Pro smartfonlardan, 9S, 9 Pro smartfonlardan ancha yaxshi bo'lgan smartfon deb hisoblayman. Sababi juda ham ixcham va yaxshigina akkumulyatorga ega, protsessori ham yomon emas. Aynan bunaqangi protsessorli smartfonlar bu narxda sotilmaydi. Xitoy smartfon sozlari ishlab chiqargan smartfonlarning ichida ham. Albatta, videomiz shu joyigacha ko'rgan bo'lsangiz, demak, ketkizgan vaqtingiz uchun rozi bo'lasizlar. Albatta, bizdan shunaqangi maksimal informativ va qiziqarli videolar qilishga harakat qilamiz. Agar videolarimiz yoqayotgan bo'lsa, like, yoqmayotgan bo'lsa, o'zingizlar bilasizlar qaysi tugmani bosishni. Keyingi videolarda ko'rishguncha, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.